Assalomu alaykum. Bizni hurmatli podpischilarimiz, navbatdagi obyektimiz bu Qashqadaryo viloyatining Koson tumanining 95-maktabi. Bu yerga ham 1 soatda 2 tonna suvni filtrlaydigan blok modul ichiga o'rnatilgan suv filtrimizni kelib o'rnatib berdik, ishlab chiqartirib, shu yerdagi rahbariyat bilan gaplashib, shu yerdagi bolalarning kayfiyatini so'rashga keldik. Hozir ijtimoiy tarmoq orqali to'liq obzor qilamiz. Assalomu alaykum. Men Qashqadaryo viloyati Koson tumani Maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 95-sonli maktab direktoriman. Bizning maktabimiz 2025-yil davlat dasturiga tushib, 300 o'rinli qo'shimcha bino qurildi. Qolaversa, mana bu eski binomiz kapital ta'mirdan chiqarib berildi. Buning uchun biz muhtaram prezidentimizga juda ham kattakon rahmat aytamiz. Jamoamiz bundan juda ham xursand. Chunki biz undan oldin bir salgina maktabimiz eskiribroq qolgan hamda o'quvchilarimiz sinfxonalarga sig'may qolib kontentimiz oshib ketgan edi. Buning uchun prezidentimizdan juda ham minnatdormiz. Bunga qo'shimcha ravishda bizlarga mana shu bolalarimiz sog'lom turmush tarziga rioya qilishlari uchun mana qo'shimcha ravishda Atlant Fortuna firmasidan bizga toza ichimlik suvi dastgohi ham qurib berildi. Albatta bunday suvlarni ichishda bolalarimiz erta sog'lom bo'ladi. Ifloslangan suvlarni ichishmaydi. Buning uchun biz muhtaram prezidentimizdan juda ham minnatdormiz va jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hamda mana shu firma rahbarlariga ham ulkan katta rahmatlar aytamiz. Nasib bo'lsa ishlaringizni rivojini omadini berishini tilab qolamiz.